O'zi yirik, puli judayam вообще arzonlaridan keldi, qisaralaridan sovliqlarni zo'rlari keldi. Joning sog' bo'lsin. Obunachilar, mana irg'ochlarni zo'rlaridan, shu hisorlaridan. Soni 10 bitta, общий soni, akalar. Bitta qo'chqori bor. Qo'chqori ham irg'ochlar narxida ketavergan, akalar. Yosh o'yligi 5-6 oylik, bo'ylari 65 70 atrofida, qaranglar. Juda orqalar juda chiroyli kelishgan. Bosoring bitta joyga, xudo xohlasa. Xo'p, narxlari keladigan bo'lsa, akalar, xudo xohlasa 28, 26, anaqa narxlar yo'q. 2 million 500 ming so'mdan bir nima o'tib beriladi. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga, akalar, xudo xohlasa chorshanba. Xo'p, 7 may 2025 yil. Bu videoni kechroq ko'rayotgan bo'lsangiz ham hafta ichida telefon qilaverasizlar, 24 soat akamizda qo'y bo'ladi. Qo'chqori ham 2,5 dan ketadi, akalar, mana qaranglar. Доставка lar Samarqandgacha. Soat 1 mi, 12 mi, ko'ryapsizmi, aloqa chiqib, xudo xohlasa akamiz чётко qilib ishni bitirishadi. Zo'r narx bo'ldi. Go'zallaridan kelgan, akalar, do'stlar, yaqinlarga jo'natib qo'ying.